Assalomu alaykum. Bilevrus kanaliga xush kelibsiz. Do'stlar, agarda siz kanalimizda mehmon bo'lsangiz, unda obuna bo'lishni unutmang. Hurmatli obunachilarimiz va kanalimiz mehmonlari, kanalimiz rivojlanishi uchun foydali qisqa bir tabobat xizmatlarini eslatib o'tishga majburmiz. To'g'ri tushunganingiz uchun rahmat. Atiga 2 oy muddatda hayotingizni o'zgartiring. Farzandingiz yoki o'zingizda gijja muammosimi, umurtqa pog'onangiz qiyshiqmi, quloq yaxshi eshitmaydimi, tabiiy semirmoqchimisiz yoki ozmoqchimisiz, bo'yingiz past va uni o'stirmoqchimisiz, kal va soqolsiz yurish joningizga tegdimi, qorin kattalashib ketdimi, tezda yo'qotib press chiqarmoqchimisiz? Shu raqamlar orqali biz bilan bog'laning yoki Telegram, Imo, WhatsAppda yozing. Voy meni qizimni haydab yuboribdi deydi. Men endi bir tomonlama gapiryapman. Nima uchun haydaydi? Pulni sarf qilsa, uyni shunga beraman desa, butun topganim sizniki qizim. Shirin gapiring. Ovqat vaqti qilib bering desa, shuni bu kelin qila olmasa. Nima uchun haydayapti? Bir umrlik mehnatim senga beraman. Deyaptim. Men unga qizimni berganman deyapti. Bittasi oshnamiz qizini olib kelyapti desa, bu qayinnasining enasi ham bor ekan, gash o'tiring, uni boqsinmi meni qizimni olib kelyapti. Qayinnasi enasini gash o'tgan necha safar boqadi? Necha yil boqadi? Umri bu xudoning berishi bilan. Odatan o'sha katta qayinni o'ladi. Qayina ham o'ladi. Qaynata ham bo'ladi. Mana o'tirishlar. Qaynata o'l bo'lgan, tuga bo'lgan, hammasi pishgan. Bu sizlarga qul qilib bergan er, bugun ham qul sizlarga. O'lib qutuladigan qilib bolasini qul qilib bergan ota-ona qissasi bu. Bu kelinlarning gapi gap bo'la oladimi? Bularni pichoq kesa oladimi? Shu er bo'lmasa, baram-baram ayollar bor. Bitta bir yil bir xat kelgan. Davlat siz biz to'g'ri qatnamoz aloq qilyapsiz ekan. Bizni ham havas emas. Qani bizni ham erimiz bo'lsa degan xat kelgan. Erni qadriga eri yo'q yetadi. Baqaroq tuyani bori yaxshi degan gap bor. O'sha baqaroq tuyani ovozini chiqarmaydigan qilib qo'yadigan ham sizlar siyosat o'tkazib turadigan sizlar. Mana shu sizlarning jannat kirishlariga eri itoat kelyaptimi? Oyatda ham hadisda ham. İtaat kamasaylar, cemiyet buzuluyordu. İtaat kamasaylar, ibadetiyle kabulmaz. İtaat kamasaylar, ahiret abartmaz. Ahar kayı var mısın? Çakarış oraylı yapıp değil mi? İtaat kereyecek mi?